Bu davlat tarixdagi eng qimmat va eng korrupsiyalashgan chempionatni o'tkazdi. Bu chempionat uchun 6000 dan ortiq kishi bu hayotdan ko'z yumdi. 2010-yilda Xalqaro futbol federatsiyasi navbatdagi jahon chempionati o'tkaziladigan joyni tanlab olish uchun tanlov o'tkazdi. 32 ta davlat ariza topshirdi, ammo kutilmaganda sahro o'rtasidagi kichik bir mamlakat tanlab olindi. Stadionlarsiz, futbol tarixi yo'q, mantiq yo'q. Keyinroq ma'lum bo'ldiki, millionlab dollarlar, sovg'alar, pul o'tkazmalar, ovozlar sotib olingan. Bir necha amaldor hibsga olingan. Ammo chempionat allaqachon topshirilgan edi va Qatar qurilishni boshladi. Dunyoning eng arzon mehnatkashlar qo'llari bilan 10 minglab ishchilar Nepal va Hindistondan, Bangladesh, ular xarobalarda yashashdi. 50 gradus issiqlikda kuniga 12 soatdan ishlashdi. Huquqsiz, dam olmasdan, pasportsiz. Birinchi o'yin boshlangan paytda 6500 tasi allaqachon tiriklar orasida yo'q edi. Ammo stadionlar porlab turar edi. Milliardlar sarflandi. Dunyo olqishlar edi. Lekin projektorlar nuri ostida faqat murdalar qoldi. Ba'zilar tarixda qolish uchun yashaydi, boshqalar esa shu tarix uchun o'ladi.